Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar. Biz sizlar bilan navbatdagi tarix darsidan test sinovimizni boshlaymiz. Marhamat, birinchi savol. Xorazmshoh Sulton Muhammadni volidasi kim edi? Xo'sh, bu yerdagi variantga e'tibor qiladigan bo'lsak, kitobimizda bu aniq va lo'nda qilib berilgan 7-sinf O'zbekiston tarixi darsligining 65-betida Sulton Muhammad Xorazmshohning volidasi sifatida cevabımızdaki D cevap yani Turkan Hatun Eken. Hürmetli okuyucular abiturientler bu malumat ge etibar kılınızlar bu kara harf bilen kitapta belirlengen ve yazılgen. Hürmetli okuyucular endi biz navbatdaki yani keyingi savolga o'tamiz. Yani ikinci savol. Savolimiz quyidagicha. Sultan Muhammad tomonidan tashkil etilgan davlat kengashi kimlardan iborat edi? Bizga ma'lumki, o'tgan darslarimizda, testlarimizda biz Xorazmshohlar davlati haqida to'xtalgan edik, ya'ni Anushtiginiylar davlati. Aynan Sulton Muhammad Xorazmshoh bu buyuk bobokalarimiz va sarkarda Jaloliddin Mangiberdining otasi hisoblanadi. Kitobimizni 65-betida bu aniq va lo'nda qilib berilgan. Ya'ni Sulton Muhammad Xorazmshoh davlatni boshqarishda maxsus davlat kengashi tashkil etgan bo'lib, unda doimiy ravishda 6'ta bilimdon vakiller jamlangan edi. Demek cevabımız C cevap bo'ladi. Hurmatli o'quvchilar, endi navbatdagi, ya'ni keyingi savolga o'tamiz. E'tibor qilingizlar. 3-savol. 1218-yilda Mahmud Yalovach boshchilikdagi elchilarni Xorazmshoh qayerda kutib oladi? Hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar, ayrim bir o'quvchilar bu savolni belgilashdan avvalroq birdan ikkilanmasdan Urgan shahri bo'lsa kerak deb xulosa qilishadi. Lekin bunga xulosa qilishga shoshilmaslik kerak. Chunki Muhammad Xorazmshoh davlatining chegarasi sharqda Chingizxon davlatining chegarasigacha bo'lganidan uchun yirik shaharlar aynan Xorazmshohlar davlati tarkibiga kirgan edi. Agarda O'zbekiston tarixi darsligimizning 64-betiga e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, bu aniq qilib belgilangan. Ya'ni Chingizxon tomonidan jo'natilgan Mahmud Yalovach boshchiligidagi elchilarini Muhammad Xorazmshoh javobimiz B javob, ya'ni Buxoro shahriga qabul qiladi. Agarda kitobga e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, Mahmud Yalovach asli xorazmlik bo'lib, kasbi savdogarchilik bilan shug'ullanganligi aytib o'tib ketilgan. Hurmatli o'quvchilar, biz endi keyingi savolga o'tamiz, ya'ni 4-savol. Savolimiz quyidagicha. 1216-yilda Xorazmshoh Chingizxon huzuriga kimni elchi qilib yuboradi? Biz bir narsaga e'tibor qilishimiz kerak, hurmatli o'quvchilar. Dastlabki elchilik munosabatlarini boshlab bergan hukmdor bu Mo'g'ullar davlati hukmdori Chingizxon hisoblanib, bundan avvalgi savolga e'tibor qilib, Mahmud Yalovach deb aytilgan edi. Siz shunga xulosa qilib ham Mahmud Yalovachni Chingizxon jo'natganligi ekanligini bilib olishingiz mumkin. O'z-o'zidan bu yerda Mahmud Yalovach chiqib ketadigan bo'lsa, bizda 3-ta javob varianti qolgan bo'ladi. Agar kitobimizni 63-betiga e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, bu aniq va lo'nda qilib berilgan. Ya'ni 1216-yilda Xorazmshoh Chingizxon huzuriga Bahouddin Roziy boshchiligidagi elchilar missiyasini jo'natadi. Hurmatli o'quvchilar, endi navbatdagi savol. Ya'ni 5-savolga o'tamiz. Savolimiz quyidagicha. Chingizxon tomonidan 1218-yilda yuborilgan katta karvon kim tomonidan talon-taroj qilingan edi? Xo'sh, hurmatli o'quvchilar, ikkala qudratli davlat o'rtasidagi elchilik munosabatlari juda ham yaxshi davom etib kelayotgan bir pallada Chingizxon juda katta savdo karvonini Xorazmshohlar davlatiga jo'natadi. Shunda kitobimizda, ya'ni manbamizda aniq qilib berilgan, ya'ni O'zbekiston tarixi 7-sinf darsligining 64-betida unda jo'natilgan savdo karvoni yo'lda ushlab qolinadi, ya'ni o'tirordi. O'tirordi ushlab qolinadi, o'tir hokimi aynan inalchiq o'sha savdo karvonini talaydi va boyliklarini tortib oladi. Ana o'shandan keyin Muhammad Xorazmshoh va Chingizxon o'rtasidagi sovuqchilik munosabatlarini boshlanish davri deb atasak ham bo'ladi. Demak, javob A javob, ya'ni o'tirar hokimi
inal chiq. Hurmatli o'quvchilar, o'z-o'zidan endi keyingi savol, ya'ni 6-savolga o'tamiz. Xo'sh, savolimiz quyidagicha. 13-asr boshlaridagi Xorazm shohlar davlatiga berilgan ta'riflardan qaysi biri noto'g'ri? E'tibor qiling, hurmatli o'quvchilar va abituriyentlar, noto'g'ri degan gapga e'tibor qilingizlar. Shoshilmasdan belgilashimiz kerak bo'ladi, chunki demak, bu yerda to'g'ri javob so'ralyapti deb shoshib belgilash bu noto'g'ri javobni belgilashlaringizga olib kelar ekan. Agar variantga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu ko'proq Xorazm shohlar davlatiga mos ta'riflar berilgan. Shunda biz Xorazm shohlar davlatiga berilgan ta'riflarni mos emasini, ya'ni noto'g'risini topishimiz kerak bo'ladi. Kitobimizni 65-betida va aniq va lo'nda qilib berilgan. Juda ham e'tiborli bo'lib o'qishimiz kerak, ya'ni daftarga yozib olsak, javob topish osonroq bo'ladi. Demak, javobimiz ajo, ya'ni Xorazm shohlar saltanati qo'shinlari soni Chingizxon harbiy kuchlaridan bir muncha kamroq edi. Bu javob noto'g'ri. Chunki o'sha manbalarda va darsligimizda Muhammad Xorazm shohning qo'shini Chingizxonning qo'shinidan ko'ra nisbatan ko'proq edi deb berilgan. Shuning uchun ham biz uchun bu to'g'ri javob yoki fikrlarni, ya'ni ta'riflarni noto'g'risi ekanligini bilishimiz kerak bo'ladi. Demak, javob A javob, ya'ni Xorazm shohlar saltanati qo'shinlari soni jihatdan Chingizxon harbiy kuchlaridan bir muncha kamroq edi. Qolgan jumlalar esa to'g'ri keladi. Endi hurmatli o'quvchilar, biz keyingi savolga o'tamiz. Ya'ni 7-savol. Chingizxon tomonidan 1218-yilda yuborilgan katta karvon kimlardan tashkil topgan edi? Agar biz variantda qaraydigan bo'lsak, kimlardan deganda ko'proq son nazarda tutilyapti. Manbamizni, ya'ni 7-sinf O'zbekiston tarixi darsligining 64-betida aniq qilib berilgan. Bunda jo'natilgan savdo karvonlarini boshqaradigan sarbonlarning soni va karvondagi tuyalar soni belgilangan. Demak, javobimiz B javob, ya'ni Chingizxon tomonidan 1218-yilda yuborilgan katta karvon 450 ta musulmon savdogarlardan va 500 ta tuya mol ortilgan karvondan iborat edi deb belgilab ketilgan. Hurmatli o'quvchilar, bir narsaga e'tibor qilingizlarki, Chingizxon tomonidan jo'natilgan elchilar yoki savdo karvonlariga boshchilik qilayotgan shaxslarning ko'pchiligi asosan O'rta Osiyolilar yoki musulmonlar bo'lgan. Ya'ni o'z mulozimini hali Chingizxon jo'natmagan edi. Bu voqea sal nisbatan keyinroq bo'ladi. Buni test orqali tanishib olamiz. Hurmatli o'quvchilar, bugungi testimiz mana shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr.